sen oluş bilin. Ya bakli boluş bilin. Kettin ki sensizlik ya. Bunçalar konuş bilin. Konup dünya gerdi ge. Turup birdim şartı ge. Lekin hıcran derdi ge. Bunçalar konuş bilin. Bakli sen iş bağı de. Uzgenin kucağı de. Min alam uçağı de. Bunçalar konuş bilin. Tikanlardan kandırım. Ado buldu cihandırım. Sensizlik ya sevgilim. Bunçalar konuş bilin. Sizlerden iltimos qilib so'ramoqchi edim. O'g'lim Mahmudjonov Sultan Murod 1 yoshi 5 oylik bo'ldi. 1 yildan beri kasal davolab kelyapmiz. Gidrosefaliya deb diagnoz qo'yishgan. Buni Hindistonga olib borib davolab kelishimiz kerak ekan. Qo'l oyog'i harakatlanmaydi. O'zi bemalol nafas ola olmaydi. Mana traxostoma degan trubka qo'ygan. Shu bilan nafas oladi. Buni tez-tez tozalab turamiz apparatda. Shunga murojaat qilib, iltimos qilib so'ramoqchi edim. Sizlardan shu bolamga yordam berib, oyoqqa turib ketishi uchun yordam beringlar. Yaxshi insonlar. Sizlardan iltimos qilib so'rayman. Shu bolam tuzatib oyoqqa turg'izishim uchun sizlarni ko'magingizga muhtojman. Iltimoslardan yordam beringlar. Meniyam bolam tengdoshlariga o'xshab yugurlab yurib yurishini xohlayman. Yurishini. Shu bolam tengdoshlariga o'xshab yursin. Yugursin sizlarga o'xshab. Bu ham saxovatli inson bo'lib katta bo'lib yurtimizga xizmat qiladigan bola bo'lsin iloyim. İnşallah.